Alo, Shahyora, qandaysiz, yaxshimisiz? Ha, yaxshimisiz? O'zimni qo'yarga joy topolmayapman, bilasizmi? Hozir sizdan tashqarida o'tiribman, qo'rqib ketyapman uyga kirishga даже. Hozir sizdan eshitganimdan keyin men ham qo'rqib qolib, yuragim qaltirab ketdi. O'shaning uchun menga tashlangda, o'zingizdan udalch qilib tashlang deyapman-da. Men o'zimdan udalch qildim bu narsani. Telefonimda turganidan yuragim yorilyapti даже. Hozir telefoningizda bormi? Qarang. Men bir ayolga bolalari bor, ikkita bolasi bor, bir ayolga va'da berdim. Men hech kimga bu narsani ko'rsatmayman, tashlang deb va'da berdim. Men o'sha va'da berib, o'sha narsani ko'rdim men. Nimani ko'rdingiz shunda? Xonaga kirib kelayotganda, ichkarida Nozimani ustida bolasini yozmayapsizmi ishqi? Yo'q, ha, menda uni yozmayman men. Men o'zim gaplashyapman-ku. Просто menga tashlangda, siz o'chirib tashlang o'zingizdan. Bu narsalarni keyin aniq bo'lganda chiqaramiz deyatdim-da. Alo. Kimdirga tashlash iloji yo'qmi? Shuni shu ayolginaga aytsam, posolstvo bilan gaplashganmi onasi posolstvo bilan? Hozir telefonda gaplasha olmayapman ammam bilan, necha kundan beri faqat Telegramda yozishyapmiz-da. Redka-redka gaplashyapmiz. Hozir o'shanga siz agar tashlab beraman desangiz, men telefon qilib aniq so'rayman, posolstvo bilan gaplashganmisiz, bilasizmi Nozimani o'lgan deb so'rab beraman deyapman-da, aniq tashlab beraman desangiz. Lekin ish ochilgan, Koreyadan ham, O'zbekistondan ham advokat olingan. Hozir bularning orqasidan juda katta odam tushgan. Mana hamma narsani bilamiz. Lekin hammasini tozalab yuborgan-ku ular. Yo'q hech nima. Boradi opasi 3-4 kundan keyin xudo xolasa. Faqat arzimagan gaplar qolgan-ku. Arzimagan gaplar hammasini o'chirib yuborgan-ku, hech nima qolmagan. Balki o'chirmagandir, bordir biror joyda. Sherzod bilan Siroj bor faqat, boshqa hech nima yo'q. U nima deydi, Sherzodni tanishimikan ular? Avaz qilgan. Nima uchun qilgan ekan shunda? Bilmayman. Ay, men ham qo'rqib ketyapman bor-ku. Hamma yo'g'i urilgan dabdala ekanmi? Ko'rdingizmi? Yo'q, yo'q, qizni ko'rmadim, faqat Avaz ko'rdim. U yerda oyog'i bilan cho'zilib yotgan o'sha edi. Yechintirib yotuvdi. O'lib bo'lgan u. Yechintirib yotuvdi? Ha, o'lib bo'lgan.